Teatrga kelmang. Bu makon sizni sehrlab qo'yishi mumkin. Teatrga kela ko'rmang. Bu yerda o'z hayotingizdagi ro'y berayotgan voqealarga guvoh bo'lib qolishingiz mumkin. Teatrga kelmang. Spektakl sizga yoqib qolib, yana qaytib kelishingiz xavfi bor. Teatrga kela ko'rmang. Aks holda ertaklar olamiga tushib qolishingiz aniq. Teatrga kelmang. Chunki pardalar ochilishi bilan sahnadan ko'zingizni uzolmay qolishingiz mumkin. Teatrga kelmang. Aks holda bu makon hayotingizni bir bo'lagiga aylanib qolishi shubhasiz. Teatrga kelmang. Chunki aktyorlarning ijrosi sizga juda ham yoqib qolishi mumkin. Teatrga kelmang. Aks holda siz bu maskanni sevib qolasiz.